Assalomu alaykum. Chimyonov kanalining aziz obunachilari, zoyaqindan biz kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, simmental, g'unajin, bo'g'oz, g'unajin ishqibozlari, qorola, rossiysk poroda, sigir ishqibozlari va o'zimiz mesli poroda sigir ishqibozlari. Sizlarga sotiladigan 2 bosh sigir, 1 bosh simmental g'unajin, jami 3 bosh mollarimiz bor. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyaga fikrlaringizni bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Mashalloh deganidan akalar bittadan lak bosib qolsa molni sifatiga, molni qoni tozaligiga bitta lak bosib qolsa. Akalar, bu akalarimiz mol purishmas. Endi hali bo'g'ozni paytda olishgan, mana fursat yetib, zarurlar sotilyapti. Yarli 52 50 dehqoncha bo'laveradi sheba. Ha. Mana shu insonni mol bozorida ko'rmagandirsizlar bir haftalaring. Bir adashib. Aka yaxshimisiz? Bir yilda bir chiqmasiz aka. Asosiy kasbim boshlagasiz. Ha. Bank sohasida ishlayman. Bo'laveradi. Ular tashqari uyda o'qib sifatdash, bo'g'ozni. Hobbiga qiziqtiraman-da, qiziqaman-da. Mol bilan shug'ullaning. Ya, ashu uzoq yetalab bering. Mana shu simmentalni qarang, jonivorni. Akalar, bu ikkinchisiga bo'g'oz, tochni ichini ham ko'rsatib beraman. Kigan bu simmental birinchisiga bo'g'oz. Birinchisiga 5 oylikdan o'tgan bo'g'oz. Ha, qaranglar. Endi qara, bu 5 oylik bo'g'oz, ha? 5 oylik 6 oylikka yaqin bo'g'oz. Toza simmental. Toza simmental. Xo'p, birinchi buni tishidan ko'rsatib tur, narxini aytamiz. Keyin mana shu molda ham, yong'oqdagi molda ham ko'rsataman. Sababi mollar jitcha o'sha bog'liq turganining hisobiga. Qaranglar, mana uni 4 tish deydi akalar. Yaxshi ko'rib olaylik. 2 tish mana chiqqan. Mana 4-tinchi tishlari endi chiqyapti. Bunday to'ldirib varsa odamlar 4 tish ekan deb aytyapti. Ochib turing-da aka. Iltimos, bitta ma'lumotda. Mana 6-chi, 8-chi tishlari hali tushgan yo'q. Bunda polnini ham odamlar 4 tish, 6 tish deb aytyapti. Sal insob bilan gapirish kerak odamzod. Bunda gapirayotgan blogeramda. To'g'rimi aka? Tasdiqlab turing-da, to'g'ri deb. Xo'p. Molda hamma yo'q, joyida. Mol zo'r ekan, ko'rsatmasini. O'ta chiroyli mol ekan. Nech kunda? 15-20 kun yo'q. Ikkinchisiga bo'g'as. Ko'rsatmasin, mashalloh. Havas qildim. Bitta gap. Men ikkita xaridorim, realni xaridorim naqd. Bittasi bola tuqqan bo'lsin dedi. Bittasi bo'g'oz ham olaman dedi. Ikkalasi ham dehqon. Bittasi Rossiyada turibdi. Mana shu territoriyadan bo'lsa kerak. Farmona vodi qayerdanligini bilmayman. Vodiydan bittasi Toshkentda bitta xolam bor. Anchadan beri mol so'raydim, mol topolmayapman. Bo'g'oz ham olaveraman desa, mana shuni taklif qilaman aka. Ham yosh, ham sifatli mol ekan. Bo'yi 35-40 plus minus, 40 ga bo'lmasa ham 35 tutdi. Yo'q. Nechta bil desiz? Ha, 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 bu 40 chiqmaydi, jon aka. Ochig'ini aytib. Ha, bor mana shu molingiz. Aytayapman-ku. Ha, shunaqa. Xo'p. 15 kun uzog'i, 15 kun 20 kunda tug'adi. Bular ham bilmaydi nechta sut berishini, sababi bular tug'dirmagan. To'g'rimi? Kam bo'lmaydi aka, nechta bil bu? Shep, nechta bil? Yopishtirib aytavering. 30 million kami bor aka. 30 million hammasi kam. Ha, kam. Biz nima qilamiz? Kelishib boqadigan odam bo'lsa, kami beramiz. 30 million kami bor. Sifatiga, molni yoshligiga, rang ro'yiga qarab turib 30 million ha bo'pti degim kelyapti-yu, hali olayotgan odamdan o'ylash kerak-da. Gapiring siz. Orzoroq qilib beramiz, xudo xolasa. Telefon qilsa. Hozir tushib bering, hozir. Telefon qilishaversin. Hozir realni hozir tushib bering. Hozir. Bagil 29.5 qilib beramiz ana. 500 mingmi? 500. Qochi mashina yuvasan. Bir sigir gaz bering. Ha, yarim parim demi 29 ding? Ha? Bo'ldi. Mana qarang aka. Ha, 50 kg dehqon ekansiz aka. Ha, sizdan olgan odam tug'diradi. Yo sotadi. 29 million kam bor. Vodi bo'lib dastavkasi bor. Kam bo'lmaydi. 29 million kami bor, vodi bo'lib dastavkasi bor. Gap yo'q, kam bo'lmaydi, gap yo'q. Hamas qildim. Xo'p, 15 kun 20 kun. Mana simmentalni tozasini olaman deganlarga bo'y buruq 40 45 plus minus. Faqat chichi kechkirar ekan, 5 oylik ekan da, jonim. 5 oylik bo'g'oz. Ana, qo'l solingan. Hoca aka. G'unajin. G'unajin. Yuvosh. Jonivor o'zi yuvosh bo'ladi-da ular. Seni ko'rsatasizmi? Ikkita. Yo, tisham buzgan yo'qdir. Ko'ringmi? Ikkita. Ana ko'rdingmi? 2 dona. Yevichi zo'r.
Oraga qo'yib yubording. Ya xamas qildim ikkovlaringga, boru. Akalar. Hozir keyin yetalaymiz oxirida bitta Instagram yetalaymiz aka. Bu nechi pul bu? Xo'jaga bunga 33 million so'rayapti, chekan. 33 million? 30 bor uning. Xo'jaga o'zicha qimmat deganda 33 milloncha o'tib beramiz. Cha o'tib gapiringmas. Ko'proq o'tib gapiring. Yana o'tib beraymi? Ha. 32 million kami bu ana. 32 million, 31 million deysiz. Yo'q, yo'q, hoca aka, unda ziyon. Ha, 30, ya 31 yarim deysiz bo'pti. 32 million kami bor. Ya to'xta, 31 yarim million kami bor, bitta men aytgan qiling, men siz aytgan bo'ldi-yu. Bo'ldi, bor baraka. 31 yarim million kami bor. Vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beramiz. Vaqt kim bo'ladi sizga? Jiyanim bo'ladi. Ha, jiyaningiz bo'ladi. Siz mol bozorda ko'p ko'ramanda, shef. Baqdi ko'rmaganmi? Chiqarib berding dedi, sizni olib keldim, hoca aka. Bo'ldi, gap yo'q. Tam men molla baqdi aka. Molla baqdi, meniki emas. Endi yuringlar. Endi bitta bonusi bor. Bilmasdan narx aytib qo'yishdi yuringlar-da, ko'rsataman. Yur, belinda. O'rni ko'rsataylik-da. Bel o'ring aka. Bel o'ring. Jonivor, ketdi tashim bor, xudo xolasi. Uchovi bir joyga bo'lsa yengil qilamiz-a. Tirichilik maqsadida oladigan aka-ukalarimiz ham keladi, aka. Xonadonlaringdan xafa bo'lmay ketishadi, aka. Ularni kutadi, tug'diradi, tuqqandan keyin misol qaraydi, to'g'rimi? Ularni ish ham oson emas. Sigir pushlarni ish ham aslida oson emas. To'g'ri, ha. Mana qaranglar, bu ikkinchisiga. Ikkinchisiga to'g'ri mana shuni. 7 oylikdan o'tgan Taylandning. Ha, bu ham menga qarang. Bu ham hazir mol bo'l. To'xtang, avval narxini gaplashib, qolgan yog'ini keyin gaplashamiz. Torting, torting, torting. Mollar bitta joyda turgan, o'shancha ichcha sakrayapti. Buni ham bo'yi 1.30 dan past emas. 1.30 35 plus minus. Ko'rib olishmoqlar. Ikkinchisiga bo'g'as. Yo'q. Necha oylik? 7 oylik. Aka 3-chi yillar. Mana. Endi ushlab turing, boshqatdan shu. Ha. Mana 7 oylikdan o'tgan bo'g'as mana. Bu oshligi hamma o'zi. Keling, ushlab turing. Bir joyi ushlab nima tunaveramiz. Nega yo'q. Ko'rsangiz. Ha. Ama yok, kegan. Mat köşe turasın. Akalar, ikki oy kutasizlar sigir bo'ladi. Bu ikki oy kutiladi sigir. Buni ham chiqib ko'rsatamizmi? Mayli. Bu qizib qopdi-da, bu ot bo'lib qopdi-da, bu jonivorni qarang. Shuni ot yaxshi. He, mashalloh. Ket sotiladi bu ham, aka. Mana, hoca ket tishini ko'rsating mana. Nechta? 4 ta mi? 8 ta bu. 3-chisiga bo'lganmi bu? 2-chisiga. Kechirasiz. 2 mi, 3 mi? Shoqidan qarasiz, bilib bo'lmaydi shoqini. Biz ham olganmiz hoca aka. Xollasi 3 ga olsin. Ha. Xollasi 3 ga olsin, bo'lmasa 2 ga olsin. Xollagani olaversin. Xollagani olaversin. Men 2 deb qo'yaman. Qo'yganmiz hoca aka. Kamida. Ha, 3 ekan. Ha, 3 deb qo'yaylik aka. 3 bo'ldi, 3 deavering. Ko'rmagan narsamizga garantiya bermaymiz aka. Kam bo'lmaydi. Xo'p. Endi necha oydan bo'ldi, necha oy turdi mollar? Bu 4 oy turdi. Hoca aka, 4 oylik olin. Mollar simental 2 oy bo'ldi, narigiga 5 oy bo'ldi. Narigiga 5 oy. 5 oy, 4 oy, 2 oy shunaqa ekanda. Yaxshi, necha pul bu? Ayting Asadulloh aka. 17.10. Ya, siz o'rgatmang-da. Yo, siz o'rgatmaysiz. 15 bersangiz, turib aytaman. Siz o'rgatmang-da, qarab turing. Dastlabki qilib berdim mana. Dastlabki. Yaxshi narx, 15 million bersiz mana. 15 million kami bor. Asad domo aka. Zo'r etdingiz haqiqatda. Shuni adashib yotib qo'ydingiz a? Chuvini o'yganga yana yo'li bor hoca aka. Kam bo'lmaydi. Akalar, mol zo'r aka. Ham beradi, o beradi. Bo'pti aka, men so'ramayman shu molingizdan, boru. 15 million bersam aka. Bo'pti, gap yo'q. Sizdan olgan odam xursand bo'lsin aka. Qanaqa beradi? Bo'pti, ko'p emas. 500 ming, 14.5 deysiz, bo'ldi, gap yo'q. Tamom. Gap yo'q deb varing bitta. Gap yo'q. E, narx zo'r bo'ldimi? Shikalandim, bitta lak bosib qo'yinglar. Ashnaqa. Qora ola bilan. Mana simentalni mayli boshqa odam olsin. Simentalni simental ishqovoz olsin. Lekin bu ekalasini qora ola bilan mana uni bitta odam tug'diruvchi olsan aka. Sherzod aka boru. Tug'dirib, sotib foydalansin. Iloyi foydalansin. Ha, mazza qilsin. Mazza qilsin. Gap yo'q. Mol ham kichkina mol bas akalar. 2 oy boqadi-da. 2 oy boqadi, to'g'rimi? Asadlo aka bo'lardimi? Nomeringizni ayting. Kam bo'lmaysiz. Zo'r narx aytsiz, 14.5 million. 90-lik 408 12 62 62 gap yo'q. Ayting, ayting, ha. 90-lik 274 49 ha. 71, rahmat. Akalar zo'r. Ko'rsini qarang. Akalar shoshilaverasizlar. Ikki oy boqaman deganga hozir men o'zi rasmga bo'lganimdan keyin bir ikkitasiga ochig'ini aytaman, bir ikkitasiga tashlayman agar sotilib ketmagan bo'lsa.
olurasın. Zor narx oldu. Narx zor bo'ldi. 14 yarım milyon kami bor. Ketdik. Ne dastlabkasi? Shirdatiki, o'chi. Vodiy bo'lib dastlabga qilib beramiz. Bitta-bittaga ham. Bitta-bittaga. Agar sakolat tashlaydi olib borasiz. Narsaga bermaysizlar. Olib borib beramiz. Agar 3000 bitta choyga olsa, Toshkentgacha qilib beramiz. Samarqandmi? Ya, Samarqandni biz bilmaymiz. Nima endi yog'i? Kichagina. Samarqandni bilmaymiz-ku. 2 km yog'i. Bo'ldi. Uchov bir joyga bo'lsa Samarqandgacha. Uchov bir joyga bo'lsa Samarqandgacha qilib beramiz. Gap yo'q, kam bo'lmaydi. Hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Bittani ola bilan simentalni ko'rsatib qo'yay. Olani bitta ko'rsatib qo'yay, jonivorni. Chiqmayapmi? Olib chiqmay. Jonivor, yaxshi borgin, yaxshi joylarga sigir bo'linglar. Olgan odam xursand bo'lib, sog' etganda meni ham haqqimga duo qilib qo'ysalar ham bo'ldi, aka. Ha, aka. Haqiqiy mana mol sizlarga. Yap yo. Yo'qligi zo'r. Aka, bu o'zimiz qancha turdi hozir? 5 oy turdi, ana. Taylandni olib beraman, aka. Yap yo.